insonlar bir biriga qarz olib qarz berar ekan doimo bir fundamental muammo yuzaga chiqish ehtimoli mavjud ya'ni agar qarzdor o'z qarzini to'lolmasa nima sodir bo'ladi demak bugungi darsimizda biz aynan shu holatga javob berishga harakat qilamiz bu holatda nima sodir bo'lishini ko'rib chiqamiz birinchi navbatda bunday munosabatlarda biz ishlatadigan terminlarimizni keling ularning tarifi bilan belgilab qo'ya qolaylik ikki taraf asosan bu munosabatda ishtirok etadi birinchi tarafda qarzdor ya'ni bu shaxs albatta qarzni oluvchi shaxs hisoblanadi ya'ni qarz oluvchi ikkinchi tarafda esa qarzni beruvchi shaxs ya'ni biz uni qarz beruvchi sifatida belgilaymiz qarz beruvchi bu inson esa albatta qarzni yoki mablag'ni bergan inson hisoblanadi ya'ni qarzni bergan inson bularni biz boshqacha nomlashimiz ham mumkin ya'ni moliyada asosan qarzdorlarni biz debitorlar sifatida baholaymiz ya'ni debitor qarz oluvchilarni esa kreditor sifatida nomlashimiz ham mumkin ya'ni ikkalasi ham bir xil ma'noni anglatadi keling birinchi bu munosabatlarga qadimda qanday munosabatda bo'linganligi bu muammolar qanday hal qilinganligiga e'tibor beramiz qadimgi gretsiyaga qaraydigan bo'lsak qadimgi gretsiyada bu muammoning oson yechimi qo'llanilgan keling belgilab qo'ya qolaylik demak qadimgi gretsiyada qadimgi gretsiyada demak agar siz qarzingizni mabodo to'lolmay qoladigan bo'lsangiz qarz beruvchining oldida siz qarz beruvchiga qul sifatida ishlab berishingizga to'g'ri kelgan ya'ni siz albatta bu haqni o'zingizning ishingiz orqali uzmaguningizcha siz qul sifatida ularning xizmatini qilishingizga to'g'ri keladi balki uyini tozalarsiz yoki ular aytgan boshqa biror xizmatni qilishingiz mumkin albatta bu usul hozirgi jamiyatimiz uchun juda ham qo'rqinchli usul sifatida ko'riladi endi o'rta asrlarda esa yevropa davlatlarida va amerika hududida qarzdorlar qamoqxonalari ochilgan va ular o'z faoliyatini yuritgan biz belgilab qo'yamiz buni ham demak qarzdorlar qarzdorlar qamoqxonasi bu qarzdorlar qamoqxonasini qadimgi gretsiyada qo'llanilgan usuldanda yomonroq deyishimiz mumkin chunki agar biror bir shaxs o'z qarzini olmaydigan bo'lsa ular qarzdorlar qamoqxonasiga tashlangan va toki oilasi qarzni to'lab bo'lmaguncha shu qamoqda ular yotgan nega yomonroq deyapmiz chunki qadimgi gretsiyadagi usulda hech bo'lmaganda qarzni o'zingiz ishlab uzish imkoniyati bor edi ammo yevropadagi usulda demak bu imkoniyat ham yo'qqa chiqarildi va endi oilangiz yoki juda ham biror yaqin o'rtog'ingiz bo'ladigan bo'lsa ular qarzni to'lamaguncha siz qarzdorlar qamoqxonasida qolishingizga to'g'ri keladi endi tasavvur qilib ko'ring agar ming dollar atrofida kimdandir qarzingiz bo'lib oilangizu yaqin do'stlaringiz bo'lmasa u holatda siz qarzingiz sabab umringiz qamoqda o'tishiga to'g'ri kelishini tasavvur qilish mumkin endi albatta bu usullar qadimgi usullar hisoblanadi hozirgi kunda bu usullar ancha o'zgargan chunki bu usullarga qaraydigan bo'lsak ancha qarz beruvchilarni himoya qilishga qaratilgan ekanligini ko'rishimiz mumkin endi hozirgi kunda zamonaviy dunyoda albatta bunday usullar qo'llanilmaydi ko'plab davlatlarda bankrotlik to'g'risidagi qonunlar qabul qilingan va shu asosida shaxsiy bankrotlik ham tartibga solinadi biz bugungi darsimizda aynan amerika qo'shma shtatlari amaliyotiga to'xtalib o'tamiz keling buni belgilab qo'yaylik demak shaxsiy bankrotlik va qavschiga aynan aqsh misolida buni ko'rib chiqamiz demak shaxsiy bankrotlikning qo'llanilishi bu har xil toifadagi insonlarga nisbatan har xil moddalar orqali va har xil boblar orqali tartibga solinadi ammo biz hozir birinchi navbatda eng ko'p ishlatiladigan boblarga to'xtalib o'tamiz birinchi eng ko'p ishlatiladigan bob bu bo aqshda bankrotlik to'g'risidagi qonunning 7 bobi hisoblanadi demak bu bo bobga ko'ra to'g'ridan to'g'ri tukru deb nomlab qo'yamiz bu bobga ko'ra agar biror bir qarz olgan inson o'z qarzini qaytara olmaydigan bo'lsa ya'ni sudga murojaat qilib men endi qarzimni uza olmayman deb e'lon qiladigan bo'lsa u holatda uning mol mulki musodara qilinish orqali ya'ni bor mavjud aktivlari bozorda sotilib demak yig'ilgan mablag'lar qarzdorlar oldida majburiyatlarga ishlatiladi bunday holatda unda biror bir aktivi mavjud bo'ladigan bo'lsa masalan uydagi televizorlari yoki biror bir qimmatbaho buyumi soat bo'lishi mumkin yoki bankda agar biror bir hisob raqamida pul bo'ladigan bo'lsa bularning barchasi uning qarzini uzish uchun ishlatiladi va mana shu aktivlarni sotish orqali uning qarzlaridan uzilish yo'li topiladi endi bu usulning albatta yana bir yomon tarafi bor ya'ni jarayon bunchalik ham qarz oluvchilar uchun yaxshi emas bunday holatda har bir insonni bilamizki kredit tarixi yuritiladi va aynan agar biror kishi 7 bob orqali qarzdorligi uziladigan bo'lsa u holatda uning kredit tarixida bu jarayon 10 yil davomida aks etib turadi ya'ni 10 yil davomida kredit tarixida aks etadi kredit tarixida deb belgilab qo'ya qolamiz albatta bu o'n yil muddat ba'zi bir uzoq muddatli kreditlar uchun yaxshiroqdek tuyulishi mumkin masalan o'n besh yillik kimdir talaba krediti olgan bo'lsayu agar ular atayin o'z kreditini to'lamaydigan bo'lsa ya'ni aktivlarni sotish orqali va keyin ularning kredit tarixida o'n yil davomida bu aks etadigan bo'lsa unday holatda ularga bu yaxshiroq ko'rinishi mumkin lekin ba'zi bir kredit turlari albatta bu usulda amalga oshirilmaydi qarzdorlikni bajarish ular alohida tartib asosida belgilanadi va bunday kreditlarga aynan 7 bob qo'llanilmaydi degani endi keyingi shaxsiy bankrotlikda eng ko'p ishlatiladigan bobga to'xtalamiz bu 13 bob hisoblanadi 13 bobga ko'ra buning nomini biz qayta kelishish deb nomlashimiz mumkin qayta kelishish bunda nima jarayon sodir bo'ladi masalan agar siz katta miqdorda biror bir moliyaviy tashkilotdan kredit olgan bo'lsangiz u, hayotingizda tasodifan har xil sabablarga ko'ra kreditingizni o'z vaqtida yopa olmaslik riski paydo bo'ladigan bo'lsa masalan oilangizda biror bir yomon kasallik yuz beradigan bo'lsa yoki ma'lum bir muddat ishdan chetlanishingizga to'g'ri kelgan holatlarda siz kreditorlarning oldiga borib holatni vaziyatni tushuntirishingiz va shartnomani qayta ko'rib chiqishga ularni undashingiz mumkin ya'ni masalan siz ellik ming dollar miqdorida agar kredit olgan bo'lsangiz kreditorlarning oldiga borib vaziyatingizni tushuntirishingiz va ular bilan qayta kelishishga harakat qilishingiz mumkin ya'ni ularga aytishingiz mumkinki shu 7 bobni qo'llagandan ko'ra keling menga biroz 3 yildan 5 yilgacha bo'lgan muddat bering va men ellik ming bo'lmasa ham qirq mingni demak to'lab berishim mumkin degan qayta kelishuvga kirishishimiz mumkin albatta bu usul qarzdorlar uchun ancha yengilroqdek tuyulishi mumkin ya'ni men kreditorlarning oldiga borib ular bilan kreditni qayta kelishish orqali kreditning miqdorini pasaytirib olishim mumkin ekan degan xayolga borishimiz mumkin ammo buning ham albatta yomon tarafi bor ya'ni qayta kelishda asosan uch besh yil atrofida biz qayta kelishadigan bo'lsak va bu jarayon bizning kredit tariximizda yetti yil mobaynida keyin aks etib turadi ya'ni uch yildan so'ng biz kreditni to'lab bo'lgach yetti yil mobaynida yetti yil davomida bu jarayon bizning kredit tariximizda aks etadi ya'ni biz shuncha deyarli o'n yil mobaynida yana kredit ololmaslik riskini o'zimiz uchun tanlagan bo'lamiz keling doskamizni biroz pastroqga tushirib olaylik biz amerikadagi eng ko'p shaxsiy bankrotlikda ishlatiladigan yettinchi va o'n uchinchi boblarni ko'rib chiqdik va boshqa boblar ham mavjud masalan o'n ikkinchi bobda asosan fermerlar uchun va baliqchilar uchun ancha imtiyozlar berilganligini ko'rishimiz mumkin chunki ularning bankrotligi hammamizga ma'lumki mahsulotlar ishlab chiqarishga keskin ta'sir ko'rsatishi mumkin va o'n birinchi bob ham borki bu asosan aynan biznes holatlarida yuz beradigan bankrotliklarga qaratilgan endi keling amerikadagi yettinchi va o'n uchinchi bob holatlari bo'yicha ikki ming yettinchi yildan ikki ming to'qqizinchi yilgacha bo'lgan raqamlarga murojaat qiladigan bo'lsak aynan iqtisodiy inqiroz sabab bu raqamlarning keskin oshganligini ko'rishimiz mumkin keling buni raqamlarda aks ettiraylik ikki ming yettinchi yil ikki ming sakkizinchi yil va ikki ming to'qqizinchi yildagi ma'lumotlarga e'tibor beramiz ikki ming yettinchi yilda to'rt yuz o'n uch ming aynan shaxsiy bankrotlik holatlari yettinchi bob bo'yicha yuz bergan va shuningdek ikki ming sakkizinchi yilda bu raqam besh yuz oltmish mingga yetgan bo'lsa ikki ming to'qqizinchi yilda esa qariyb ikki ming yettinchi yilga qaraganda ikki baravarga oshganini ko'rishimiz mumkin sakkiz yuz o'n to'qqiz mingta holat ko'rib turganingizdek yettinchi bob bo'yicha shaxsiy bankrotlik holatlari ikki yilda qariyb ikki barabarga oshgan o'n uchinchi bob holatlariga qaraydigan bo'lsak bu bo ikki yuz yetmish yetti mingni tashkil qilgan ekan ikki ming sakkizinchi yilda esa uch yuz o'ttiz to'rt mingni ikki ming to'qqizinchi yilga kelib bu holat uch yuz yetmish mingni tashkil etgan bu bo bob bo'yicha ham holatlarning oshganligini ko'rishimiz mumkin ancha sezilarli oshish paydo bo'lgan faqat yettinchi bobga qaraganda bu ancha sekinroq chunki aynan o'n uchinchi bob bo'yicha bu qayta kelishish oson jarayon emasligi hammamizga ayon bugungi darsimiz sizga ma'qul keldi degan umiddamiz va shaxsiy bankrotlik haqida yetarlicha tushuncha oldingiz deb o'ylaymiz